Konstitutsiyamizda o'zbek tilining davlat tili sifatida maqomi huquqiy jihatdan belgilab berilgan, uning mavqei mustahkamlangan. Ona tilimiz mustaqil davlatimizning bayrog'i, gerbi, madhiyasi kabi qonun yo'li bilan himoya qilinadigan muqaddas timsollaridan biridir. Oktyabr oyi davomida maktablarda o'tkazilgan ona tili va adabiyoti fan oyligi munosabati bilan o'g'il-qizlar ongu shuuriga milliy istiqlol g'oyasi va umumbashariy qadriyatlarga, shu jumladan ona tiliga mehr-muhabbat, vatanga sadoqat, millatlararo bag'rikenglik kabi yuksak tuyg'ularni singdirishga alohida e'tibor qaratildi. Xususan Kogon tumanidagi 5-son umumta'lim maktabida fan oyligi bir qator tadbirlar, ilmiy anjumanlar, ochiq dars mashg'ulotlari va ma'rifiy tadbirlarga boy bo'ldi. Maktabda yosh tilshunos, yosh adabiyotshunos, o'zbek tilini o'rganamiz, yosh qalamkash, nutq madaniyati kabi to'garaklar faoliyatining yo'lga qo'yilgani o'quvchilarning o'zbek tilining jozibasi, go'zalligi, boyligi va betakrorligini yanada kengroq o'zlashtirishiga zamin yaratmoqda. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 33 yilligi munosabati bilan esa ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar har bir millatning o'zligini, yakdilligini va ma'naviyatini belgilovchi kuch ona tili ekanligi, ona tilini asos qilgan holda boshqa xorijiy tillarni o'rganish zarurligi xususida so'z yuritildi. Bolalarga o'zbek tilini o'rgatish bilan birga ular ongiga madaniy merosimiz, milliy qadriyatlarimizga hurmat bilan munosabatda bo'lish zarurligini ham singdirib borish lozimligi aytildi. Barchamizga ma'lum ki, butun respublikamizning umumta'lim maktablarida bugungi kunda ona tili va adabiyot fan oyligi davom etyapti. Mana shu fan oyligi doirasida bizning maktabimizda ham mana bugunga qadar yuqori sinf o'quvchilarimiz bilan, qolaversa boshlang'ich sinf o'quvchilarimiz bilan ham namunali ochiq darslar tashkil etildi. Ona tilim millat ko'zgusi shiori ostida, demak, ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Ushbu tadbirlar olib borilayotgan to'garak faoliyatlari, namunali darslarning barchasi o'quvchilarimizning ushbu fanga, ya'ni ona tili va adabiyot faniga bo'lgan mehr-muhabbatini oshirishga, ularning og'zaki nutqini rivojlantirishga, qolaversa o'zini iqtidorini namoyish etishi uchun bir imkoniyat deb hisoblaymiz. Va o'ylaymizki, bunaqangi tadbirlar barcha fanlar kesimida davom etaveradi. Biz esa o'quvchilarimizning yutuqlarini ko'rib, ularning ijodiy o'sishlarini ko'rib xursand bo'lamiz. Mana bugun 5-o'quv maktabimizda ona tili fan adabiyot oyligi bo'lib o'tmoqda. Shu munosabat bilan barcha sinflarimizda tadbirlar, ochiq darslar namoyish etilmoqda. Va shu munosabat bilan sinflar kesimida balli tilshunoslarimiz tilshunoslik faniga oid savol-javoblar o'tkazilib, musobaqalar uyushtirilmoqda. Bundan maqsadimiz o'quvchilarimizni fanga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirish va malakalarini oshirishdan iboratdir. Yoshlarimiz tafakkurida insoniylik, vatanparvarlik, olijanob tuyg'ularini shakllantirishda ona tilining o'rni beqiyosdir albatta. Ona tilini muqaddas bilgan el hamisha kimligini anglab, o'zgalarga anglatib yashaydi. Jamiki ezgu fazilatlar inson qalbiga avvalo ona allasi, ona tilining betakror jozibasi bilan singadi. Ona tili millatning ruhidir. Uning tiliga muhabbati har bir kishining xalqiga bo'lgan muhabbatini ham anglatadi. Har bir millatning dunyoda borligini ko'rsatadigan hayot oynasi bu til adabiyotdir. Ushbu hayot oynasi bugungi kunda yoshlar qalbida katta o'rin egallab kelmoqda. Tadbir doirasida o'quvchi yoshlar adabiyot va san'atga bo'lgan qiziqishlarini ham namoyish etib, atoqli shoir va adiblar ijodidan she'r va lavhalarni o'qib eshittirishdi.